Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, akalar, ko'rishinglar mumkin. Yana bir o'tayam sifatli, haqiqiy необычный desak ham bo'laveradi. Чётко kimga bitta bolta, bitta musat, bitta qassob pichoq kerak bo'ladigan bo'lsa, ishda zo'ri tayyor bo'ldi. Uchtasi bittada. Boltani ko'tarasizlar, ikkita narsasi birga yonida birga yuradi. Bunda bitta boltasi bo'ladi, akalar. 1 kilo 700 lik suvaylarda indamasdan chopadi. Fazliddin deb yozib berdik. Buqalar rasmini tushirib akalar tomoniga ham. Soplari ham chiroyli qilib laklangan, akalar. Bunday qarasanglar, kayfiyatlaringiz ko'tarilib, bemalol mollar, qo'ylarni pachaqlaverasizlar. Bunda bitta qassob pichog'i bo'ladi, обойма dan bo'lgan, keskir. Bunga Fazliddin deb yozib berdik akamiz ismini. Soplari chinor daraxtidan, лезвия lari обойма dan, qalinliklari ham o'ta ham qalin. Keskirliklariga garantiya. Yonida bitta musati ham bo'ladi, bularni o'tkirlash uchun. Чехол lari bor, akalar, dokumentlari ham bor. Xudo xohlasa, чехол i ham bor. Ismlaringizni бесплатный yozib beramiz. Чехол lari ham бесплатный. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Kimga xuddi 3 ta ish kerak bo'ladigan bo'lsa, tayyorlar bo'lyapti, yana qilib beraveramiz. Bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, заказ berishinglar mumkin. Sog' bo'linglar.